Sariqmi? Nima bo'lyapti? Nima bu? Nurbek u yerda nima qilgandi o'zi? Buni ko'ramiz hozir. Ha, do'stlar, kutilmaganda Sarsenbayev qizil kartochka olib, maydonni tark etmoqda. 10 kishi bo'lib qoldik. Xo'p, bu nimaga ta'sir qiladi? Endi tushunarli nima deyapti Ismoilov. Bo'ldi, boshqa gapim yo'q deyapti Islom Ismoilov. O'zing u yog'iga javob beraverasan deyapti. Ha, Ismoilov, tushunish mumkin uni. Ko'z yoshlar bilan Nurbek chiqib ketyapti. Hechqisi yo'q. Hechqisi yo'q. Ha, Nurbek, qaror, hakam. Voy, endi bunisi ko'p. Nima bu, do'stlar? So'nggi umid foli deb baholandi. Ha, hakamga topshirmoqda Ismoilov. Hakamga. Hakamni. Hakamni hakamga. Turib berib, mayli, hujumga bora olmasmiz. Turib berib, penaltilarda yutib ketamiz, nasib bo'lsa. Nasib. Mana hozir Ismoilov ham qo'llab-quvvatlayapti. Bu kerak, kerak. Yosh futbolchilar, haligi ularga bo'layotgan voqea. Penalti! O, Shammari. Kurashamiz. Kim, kim, kim? Zarba! Zarba! Gol! Do'stlar! 1-0 O'zbekiston oldinda. Mana sizga, do'stlar, birinchi taymdagi sinovlardan keyin, qandaydir oxirgi daqiqalardagi qizillardan so'ng biz ikkinchi taymni gol bilan boshlayapmiz. Urgan Saudiya, Hasanov Zo'r, o'tdi. O'tdi, ichkariga kirdi. Yo'q, Kirdi. Hasanov, gol, Darvozabon! Gol, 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 gol! Hasanov! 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 Mana Hasanov, bizda Mana Hasanov qanday ham bor. o'ynash kerak futbolni. Ha, do'stlar! 10 kishi, 9 kishi, farqi yo'q, hujumga boramiz. Gol uramiz. Yotmaymiz. Ey, do'stlar, bu Hasanov, Husanovni butun dunyo ko'ryapti, mana Hasanov. Hamma his etyapti. Butun O'zbekiston his etyapti buni. O'zbekcha futbol. Chempionatdagi eng super gol shu bo'ladi. Bosib o'tdi, o'ziga ishondi, darvozabon bilan yakkama-yakka chiqdi va oyoqlar orasidan kirgizib yuboryapti. Hasanov. Katta g'alaba. Boya qosh qoqib qo'ydi. Voy, Rustamjonov, Rustamjonov. O'zbekcha futbol. Mana sizga qanaqa bo'ladi bu? Biz tomonga bir qarab qo'y. Ey, mana shunday. O'zbekiston! G'alaba! Ha, do'stlar! Chempionlik! Tabriklang! Tarixiy Tabriklang! Yoningizda kim bo'lsa, tabriklang! qahramonlik bilan, Va misli ko'rilmagan qahramonlik bilan O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi g'alabaga erishyapti. Voy, do'stlar!